Mahallamizda har bir oila bilan yaqindan ishlash mening kundalik vazifam. Asosiy maqsadim odamlarning muammosini eshitish va ularga imkoniyatlar yaratish. Mahallamdagi har bir tashabbus mening ishimning bir qismi. Odamlarga tadbirkorlikni boshlash, kreditlar olish yoki bandlik masalalarida yordam berish kundalik faoliyatim. Ishonqulova Sayyora, shu Yordam mahallasida yashayman. Mana bugun baraka topsin mahallamiz agentlari kredit bo'yicha kelishibdi. Mana shu kreditlarni taklif qilishdi, boshqa qilishdi. Men haqiqatan ham olmoqchi edim. Mana o'g'limiz Rasuljonga kattakon rahmat. Bizga hamma shu anaqalarni tushuntirib, mahallamizda yurishibdi. Eshikma-eshik baraka topsin. Kelinimiz bilan pul fabrikat mahsulotlari chiqarmoqchi edik. Shunga harakatli edik. Bizga shu xolodilniklar, duxovkalar kerak edi. Kattakon rahmat ularga. Assalomu alaykum. Men yosh tadbirkorman. Agent yordam bilan biznes boshladim. Bu haqida o'ylab ham ko'rmagan edim. Hozir boshqalarga ham yordam bera olaman. Tanlovda qatnashishimning asosiy maqsadi mahallamizdagi real o'zgarishlarni ko'rsatishdir. Bu jarayon faqatgina mahalla yordamchi agentining emas, balki butun mahalla jamoasining mehnati mevasidir. Tanlovga tayyorgarlik jarayonida odamlarning haqiqiy muammolari qanday ekanligini tushundim. Asosiy maqsadim odamlarning bugungi kunini kechagidan ko'ra yaxshiroq qilishdir. Mahalla bizning umumiy uyimiz. Biz harakat qilgan sari hayot ham o'zgaradi. Mahalla yordamchi agenti xalq va bank o'rtasidagi jonli ko'prikdir. Hamkor bank bu borada sizning ishonchli hamkoringizdir.